Assalomu alaykum bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Yemlashga tayyor variantini ham qo'ya olaman degan akalar. Bugun biz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz, Rustam akamizning xonadonlari akamizdagilar. Bugun hafta kuniga xudo xolasa, seshanba bo'ldi, seshanba 14-may. Akalar 78 bosh yemlashga tayyor variantlari ham bor. 2-chi ham bor, 4-chi ham bor. Mana bular to'xlilar bular. Bular to'xlilar soni nechta Rustamjon aka? Bular soni o'zaga keling. 19 ta. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Soningiz yaxshimi? Sizchami yaxshimi? Arzon qo'ylar chiqadi aka, mash aka bular. Gapchi. Bizni kech qoldingizmi? Sizga sog' bo'lsin. Yo, sotib turardi klientlarga. O'tganlik klientlarga. O'tganlik klientlarga. Akalar, bu yil xudo xolasa siyomkamizda hozir bu yilgi qo'zi ham bor, bular eski betlar ham bor. Eski betlar ham bor. 4-chi ham. Chori ham bor. Qurobloqlari ham bor. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mana bularni xudo xolasa chiroyliga sevgi qilib beramiz. Hammasi qo'shqa sovliq yo'q, ha? Sovliq bir dona, ikki dona sovlig'i bor. Ikki dona. Ichidan ham boshqa partiyalar. Boshqa mayda partiyalar ichida. Bular juda to'xtishimizga yaqinlar ekan-a bular. Oldi tishini buzdi bular aka. Oldi tishini buzib qo'ygan. Soni nechta edi buni? 19 ta. 19 bosh. 19 bosh. Bo'ylari kilolar qanaqa? Nechi kilo, nechi santimetr atrofida? Metr bormi? Metr bor, o'lchab kilasini ko'r. Qo'ylar, suyaklar qo'ylar aka. Yemlashga tayyor deganlarga. Mana. Aka metr ham tayyor aka. 77. 77 santimetr aka. 77. Ikki tepishasini o'lchab olaylik. Yetmiş bir. 71 santimetr. Akeci var şimdi. Ola paycana, size ölçeydi için. 70'den bana da gene koç kaldı. 75. 75 pili seken. 70 pili seken de Rüstem Can Ege. Şunaka, koyla ayağlı suyarlık. Kilo la kana kay. 75 kilo az kana 50 kilogram çıkar da o da kalırsa. 50 kilo oldu. 50 kilo. 50 kilo hasiyem var. Pas 40 kilo pas. Hasiyem var. 50 kilo plus minus eken de kulla seken de bana. 19 ona yebiçi yaxşı, nuqsanı yok ha. Yebiçiler öte çoraylı, yaxşı zor. Kanca kıbera sakın üstüme gel buna. Ula da hoca ki havasını 22'den kıbera ama 2 milyon 200 milyon. 2 milyon 200'den. Bir yıllık kozunun ahıdaki de. Bir yıllık kozları da doğrusu buna kadar bugünce altta yette yöterdi. Hamasını barını bir şeyge olaman diye de gelip çıkmasa yine yani arz olarak verim. Yakın kılı eti oraya ki bitti adam olsun. Bitti adam olarak olsun. 2 milyon bir yüzden verim. 19 tane barını bir şeyge verim. 2 milyon bir yüzden. 2 milyon bir yüzden. 2 milyon bir yüzden bir şeyge olsa gelen kıbir içeri gelen. Şimdi ki yakın var yani zaten. Evet. Sırası eski betli koyamız. Şu ötken oktyabrda pozlar egen bunlar. Eski betli koçkolar. Bir şey gelsin Rüstem'e götü bir resmi yana. Hayır, haber ama. Ha. Hayır var ha? Hayır var. Eki de 21'den hayır var. Kişi de kozlar diye ama 2, 19, 21 çıkarlıyor diye. Hemen kolatı yakarak. 21'den ki hem var ya. Bu haçaka bomba nak bulan. Bu kolatı zor nak bulan. 21'den, 2 milyon bir yüzden bir şey gelsin ki hem var. Yeni tella var, şey bittik de oluyor diye. Hangi fark kıladır Rüstem Can'a? Hoca ki bu içinde 2 milyon 400'lü, 2 milyon kozlarım var da. 2 milyonluk yan var. İçinden telle alırsa bana şuna bana manolu dört tersi ya bunsa iki tersi değilse geliştirip murasa kılıp bir uğramız telefon kılırsa boyunu, kilasını, çişlerini hemen yoğun kursatıp ha, aydınlıkını video kılıp Allah'a da taşla bir uğradı. Bununla sakinler bir 200 milyon akalaka bularken. Ama buzunmasından hemen bakka adamı tavsiye kılama. Bitti yaxşı bari bitti yürgen, bitti yurgan bitti qora bari hammasi. Buni olinga variant. Bular olinga. 21'den kam bor. Yebichilari sinovdan o'tdi hammasi. Tavsiya qilmayman. Endi kun borligiga. Shuni qo'yasan. Akalar telefon qilaverasizlar. Birodarlar mana bu yilgi o'sha ertangi qo'zlardan 30 degan hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor bo'lsa mana. Ha, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor 30 degan akalar bular soni. Mana kashtalari. Sinovlar. Ana qo'chqorlar. Bo'ylar nechiga berasiz Rustam aka? Bo'ylar o'lchayveramiz hozir. Bolalar metr deb kenglar, sirasi. Sirasi katta kichinasini o'lib olaylik-a. Metr bor ekan, shu yerda aytib qo'ya qolamiz, sirasi. Birodarlar mana qo'zlarni o'lchab. Oldin to'sing, tus, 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 tus. 68 70 ga yaqin. 68 sm. Ha, shuni sakira. Ayga sarig'idan. 73 aka. Bu bana da gelme 70, 74 virüsler yaptı.
74 500. 65 ga olishaversin. Ha, 65 ga chiqadigan. Ha, baland ekan bular. Oyoqliq suyarli deganlar. Shibishga yaqin qo'chqorlar bilan baravar ketadi. Ayoq qo'llari o'zi 30 ta bilasan jon aka? 30 ta soni. Qanchadan berasiz ularni? Qancha qilib berasiz ular hammasini bir joyga sa? Yaqin qilib aytay ustam aka. Yengil qilib o'yin aka. Ikkini pastda aytavering aka. 1 million 700 mingdan beraman hoj aka. 17 dan. 1 million 700 mingdan. Olardagi odam, boqadagi odam baraka topsin, yana olib kelsin, yana bersin deydigan qilib olsin. Yo'q, yo'q. 1 million 700 mingdan akalar. Tengami olsa ham berasizmi? Shunday o'rtasida yarmini olsa ham beraveraman. Akalar 17 dan juda zo'r naqd bo'ladi. Yana bo'yini ko'rdingiz, bundan oldingini ham, bundan keyin mana buni ham ko'ryapti. Toshdagi farq qilmayapti. Hoji aka, o'tkeli ham, qo'ylarimni bilasiz meni sotishimni. Ba'zi bir bolalarga o'xshab 22 dan deb turib, har tushganda 100 ming, 50 mingdan tushib boboraka qilib, hali yoqtirmayman. Bizniki bilasiz, qo'qoncha savdo. Borini ko'rsatamiz, borini beramiz. Oling deymiz, olgan odam baraka. Foyda bo'lsa bo'ldi. Ozgina foyda aflansak bo'ldi. Beshala qo'lda og'zimizga tiqmaymiz. O'tkeli ham. Shunday qo'yganmiz, 1 soat, 1 yarim soatda tugatib o'zingizga telefonga chiqqanman. Hoji aka, tugatdik deganman. 17 dan bir kishi olsa, jicha xayr bormi? 17 dan hammasini bir kishi olsa xayrni qilib beraman yana. Yana xayrni qilib beraman. Endi akalar shoshilinglar akalar. Addush tavsiya qilinadi akalar. 1 million 700 dan kami ham bor ekan. Bozordan masalan topolmaysiz akalar bunaqa narsa. Kelib qo'ydi ko'rasiz, bo'yini o'lchab, etini, sifatini qarab bozorga bitta chiqib bermaydi akalar. Mana qarab 2 dan og'ri sotadi. Amma. To'ppa to'g'ri. 17 dan akalar bir joyga bo'lsa kam bor, 100 ga ham yetib boradi akalar. Bunaqa shans endi. Xudo xolasa zo'r shanslar bo'lyapti. 17 dan o'tib ham berilyapti, 100 ga yetib boradi, qo'ydi ko'rib pulsana beraveradi. Bozorga borib yurmang sarson, arzoni bizda kelavering deymiz-ku. Bo'ylarni o'lchab tashlab berishadi, kelolmaydiganlarga. Primerni katta kichikini o'lchab tashlab beradi. 10 ta 15 ta shuni bo'lib bo'lib olsangiz ham akalar 17 dan beraveradi akalar, xudo xolasa. Zo'r narx bo'ldi, tavsiya qilaman. Mana birodarlar, yemlashga, uruqqa deganlarga haqiqiy yaltiroqlardan ekan. Rustam aka, bu necha yashar ular? Bular chori. 4-chi shin chiqardi hoji aka. 4-chi. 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 Nasi yemga tayyor ekanda. Sog'liqlama yurgan ekan narsa jon. Sog'liqlama bilan yurgan. Bo'ydoq suyakli qo'ylar ekan jon. Zotda yurgan, zotga tavsiya qilamiz yana. Naslga. Naslga. Zo'r ekan. Bo'ylarni o'lchasak bo'ladimi? Nechta? Bo'laveradi. 80 chiqsa kerak, 80 dan oshirmaydi. Qani bismillah rahmon. 80 dan oshar ekan 86 akalar. Zo'r ekan. Bo'ylari ham o'rta bo'y ekan. Hammasini ham ko'rib olaylik. Buni 87, 88. Kilolar ham 75 kilo og'bag'iday qo'ylar ekanda. 70 kilo plus minus. 70 kilodan yuqori to'g'ri xolos. Ana kilo ko'ylarchi. 87, 86, 87 plus 87 plus chiqyapti. Qo'yib olinglar shu to'rtalasini ham. To'talasi ham 4-chidan bo'lgan bo'lsa. Ha, to'talasi ham 4-chisini chiqardi. Qanchadan berasiz mana to'talasini? To'talasini bir joyga olaman degan odam bo'lsa, hoji aka, 3 million 600 dan beraman. 36 dan. 36 dan. 3 million 600 ming so'm akalar. Rasmiy yemga tayyor mana. Egasini qo'liga o'chib qolsa, vabshe qilib ketadi bular. Xudo xolasa 120 kilo ashna qilib ketadiganlardan ekanda. O'tib berasizmi, Rustam aka? Bir joyga. Kelib tepasida qo'lim siqib, hayot hoji akangni YouTube'dan ko'rib keldim desa, yana o'tib beraman, xayrni qilib beraman. Yana o'tib berasiz. Ha. Yana kam bor ekan. Bozor olamini muxlisiman. Uzunligini qarang. Ko'raman muntazam deydiganlarga. Kami bor. Kamaytirib beramiz. Korpuslari zo'r ekan akalar bularni. Oldi ham, orqasi ham zo'r qo'l. Hali umuman yem yemagan ekan akalar bular. Yem ko'rmagan bular, faqat dalada yurgan. Ana, yaltiroqlardan akalar. 36 dan xullas akalar o'tib beriladi, kami bor. Aytilgan narxiga. Bozorda 4 millionga bermaydi. Yakkalar, o'zini 4 milliondan bermaydi ana haqiqatdan. Katta qo'chqorlar ekan, jonivorlar. Shivozlariga tavsiya qilinadi. Yemga ham, uruqdan hamma tomondan agar. Avgust sentyabrgacha yemlab turib, sovutib qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Birodarlar, Rustam jon akamizni chinikaraga bosib yurgan qo'chqorlar bor ekan. Ashi zo'r ekan. Yoshi ham yoshini qancha dedingiz? 4. Yosh chori 4. Endi 4 chi o'tyapti. Kilosichi? Kilosi 130 kilaga olishaversin hoji aka. 130 kilo dumbalani qani kelishgan. Mana dumbala. Bo'yi qancha mana bo'yi? 87. 97. 97 boshi 1 metrga. Ozgina ekan 1 metr. Mashalloh. Juda kelishgan qo'chqor ekan. Mana uruqqa arashandan so'raganlarga dumbasini qani tikkanligini jonivorda. Qanchaga berasiz buni Rustam jon aka?
Quruq qala oladigan. Ha, buni ishqivozi oladi, hoj aka. Qancha qilib berasiz? Ishqivozi qilib beramiz, nasib qilsa. Bu 10 million bo'lsa beraman. 10 million. Ha. Qudayni qarang mana, mashalloh. Juda kelishgan qo'chqor ekan akalar. Garbonoslari quloqlari ham. Hamma yo'q joyda ekan. Buni mana qarang mana shu. Bir qarashdan oshibaga chiqib turibdi, yemasam dedim osh. Osilgan yaxshi. 10 million. 10 million. Zotqa tavsiya qilaman hoj aka buni. 10 million. Ha deb ham kela olmaydi bunaqasi. Gap yo'q. Qo'yib yuboringchi bir yuramiga kelsa. Yerostdan baqir qo'yib yuborasiz, baraq qurib yuboradi. 10 million so'maga kelar. Ara ishlayapti, qidirmayapti. Qo'yib yuboring chiqaring endi, qo'yib yuboring yuram ekan. Buqa kir ketaman deganda. Solar ekanda bu. Bag'baqalari ham ekan, ajoyib ekanda buni mana qarang. Hayt, hayt, hayt. Ana yana qo'chqorni zo'r. Qo'ying kirib ketasiz. Mayli kirib ket. Birodarlar mana oxirgi partiya 24 ta. Buni narxini eshitib sirasi o'ylar akalar. Вообще arzon narx qo'ylar, chenorlar. Bo'ylari 65 plus minus ha? 60 plusga olishaversin hoj aka. Bo'ylarni o'lchavaringlar. 60 dan yuqorisida kerak bular. Akalar narxi bori вообще dahshatli chenorlar. Ana mollardan bitta. Sira tavsiya qilaman. Qani, qo'ying. 67 bittim 60'da 65'den garanti yapalım bunlar kişinasını en kişinasını kişinasını koyun çıkanı 64 ekan 63 bilir soğulu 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 bitki soğulu bir tane ekan en kişinasını 62 63 çıkı yaptı 65'den balant ekan kadar köpü 90% 60'dan balant 65'den Rustam janaga qancha qilib berasiz aka 24 tasini aka? 24 tasini hoj aka 17 ni pastlaysiz, tir sotiladi aka. Olgan kundan foyda qilsin Rustam aka. Olgan kundan o'sha o'tgan yilda kliyentlaringiz bitib olsin. 17 ni pastlaysiz. Aytaman, savdogarga ham taklif qilaman, boqarmonga ham taklif qilaman. Qancha beradi? 1.5 milliondan beraman hoj aka, barini bir joyga olaman. 1.5 dan sirlaz oylari. 1.5 milliondan aka vobshe zo'r narx bo'ldi. Bugungi kundagi holatdagi mana shunaqa qo'ylarning narxidan aka o'ta arzon bo'ldi, shuni oling. 1 million 500 ming so'mdan, ha? 1.5 milliondan. Barini bir joyga olsa, hozirdan foydaga kiraveradi u. Bozorga olib sotsa ham foyda qilaveradi qo'zlar. Yo'q, malades. Akalar narx zo'r bo'ldi. Arzon kelgan narsalar, akalar arzon sotiladi buni. 1 million 500 ming so'mdan akalar. Bitta savlovi bor ekan, ha? Bitta urg'ochisi bor, ha? 23-tasi qo'chqor. 23-ta qo'chqori bor mana. Mabodo shundan ham o'tib endi deganlar so'rab qolsa, xayri bor. Xayri bor, gapsiz bo'lishi mumkin emas, xayri bor. Ninganga sotilmaydi, xayri bor akalar. 1.5 milliondan akalar mana bir kishi olsa mabodo kami bor ekan, xayri bor ekan, xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasiz akalar. Tavsiya qilaman mana shu qo'ylarda akalar 100% olsangiz aniq foydasiz, ham kavob ham kiymaydi. Qimmat olib qo'yindi o'ylamaysiz mana shu qo'ylarda. Bu qo'zilar hoj aka tashqariga olib chiqib, aspold yalab ham o'zgaraveradi. Bularga xarajat qilish shart emas hozir. Nomerda ayting. 94lik. 94lik. 501. 501. 2920. 2920. Keyingisini aytib o'ramiz. Aha. 94. 94lik. 248 74 74 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa qo'zlarni arzonlardan o'tkazib 800 ming, 700 ming olgan qo'ylardan bor edi. Inshaalloh bilan kelib qolar arasam aka. Keladi, keladi xudo xolasa. Yangilardan kelar aka. Sog' bo'ylar hammaning ishlariga. Chorvasiga Alloh baraka bersin. Bitirin layhni bosib, chorvadalar akalarimiz yaxshi. Gilos sotib, meva-cheva sotib qo'ya olaman deganlar jo'natib qo'yamiz.